Sebastian darvoza bomla yakka yakka vaziyatga chiqib boryapti, hisobni tenglashtirdi. Rubber. İşini bacardı. Jurjevic bana şu yerden korsatma beri yaptı. Operatörlerim, rejissörümüz gibi koyul. Noktasını, joyini topladı. Top yetkazib bergan o'rinov mıydı? Yana bir takır oylafı bulsa kurardık. Kim edi top yetkazib bergan? Hoş hoş, kur olmaya kaldım doğrusu. O'rinov edi, adashmasam. Agar Oston shu ishni qilgan bo'lsa, bravo. Yiqilib jarima zarbasi so'rasa ham bo'lardi. Adashmasam ha, gol ham muallifi Oston Urunov. Oxirigacha bordi. Raqib uni tepganda ham yiqilmadi. Yoki Salaviyovmidi? Unga nisbatan o'yin qoidasi buzilyapti. Qo'pol ravishda. Boydullayev aybdor edi bu yerda. Urib qo'ydi Salaviyovni va ogohlantirildi. Yasir Muxtorov tomonidan. Golli vaziyatni takrorlay yana bir ko'rardik, gol bo'lgan vaziyatni. Imkon bo'lsa, rejissordan iltimos qilamiz. Mana shu pauza vaqtida. Tashakkur. Oston Urunov. Butun o'yin davomida mana shu daqiqagacha harakatlari o'xshamagan Oston birgina shu harakati bilan Kasyanni duelga chiqarib yubordi. Kerimisin bilan va golga ham mualliflik qilyapti. Jarima zarbasini Navbahor amalga oshiradi. Hammasi boshidan boshlanadi. Jamoalar teng maqomda, o'yin avvalidagi kabi. To'p yetkazib berildi, qaytarildi. Qizilqum futbolchilar tomonidan. Boydullayev. O'yin qoidasini gol bo'ldi. Endi Navbahordan javob. Salaviyov birinchi bo'lib ulgurdi to'pga. Yaxshi saqlab qoldi jamoasida. Qattiq tepib yubordi Oston Urunov. To'p yetkazib berilyapti Kasyan Bruykka. Yo'q joydan gol yasab ketdi Kasyan. Klass, mahorat mana shu yerda bilindi. Aleksandr Kasyan. Kanchelskislar kelib ketaversin, Kasyanni olib qolish kerak. Jurjevich ishonsa kerak Kasyanga, olib qolishga harakat qilsa kerak. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Slavka Lukich, Aleksandr Kasyan, Ivan Salaviyov, Navbahor o'yinini belgilab berayotgan futbolchilar uchligi. To'g'ri, o'zimizning yigitlar ham bor. Oston Urunov, Azim Ahmedov. Lekin barqaror emas-da, to'g'rimi? Endi shaxsiy fikrim, siz qo'shilmasligingiz mumkin. Lekin mana shu Kasyan, Aleksandr Kasyan har bir o'yinda bir xil harakat qiladi. Hamma o'yinda. Darajani ushlab turadi. Va bu futbolchi istalgan jamoaga kerak. Navbahorga aniq kerak. Qarang, bir futbolchi. Boran ikki futbolchi deylik. 2-3 nafar futbolchi. To'g'ri, butun bir jamoa.